Salom do'stlar. Bu galgi rolikda sizlarga barchangizga tanish aktyor Bobur Yo'ldoshev haqidagi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aktyor Bobur Yo'ldoshev 1979-yil 16-yanvar sanasida Toshkent shahrida rejissor Bahodir Yo'ldoshev hamda aktrisa Rimma Ahmedovalar oilasida tavallud topgan. U oilasida kenja farzand bo'lib, uning ikki opasi bor. Bobur Yo'ldoshev yoshligida O'zbekiston yoshlar teatrida dramaturgiya san'ati maktabining talabasi bo'lgan. Keyinchalik O'zbekiston davlat san'at va madaniyat oliygohini tamomlagan. U kinoda 9 yoshidan, teatrda esa 14 yoshidan rollar ijro eta boshlagan. Bugungi kungacha u o'nlab spektakl hamda filmlarda qatnashgan. Bobur Yo'ldoshev tomoshabinlarga Vatan, Maktub, Tog'a va Qo'rg'oshin kabi filmlarda, shuningdek, Sardor serialidagi rollar orqali yaxshi tanish. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida. Bobur Yo'ldoshev Anna ismli ayolga uylangan. Hozirda ularning bir o'g'il va ikki qiz farzandlari bor. Uning katta farzandi Diyorbek hozirda 20 yoshda. Bobur Yo'ldoshev bugungi kunda 39 yoshda bo'lib, u hozirgi kunda o'zining aktyorlik faoliyatini asos tashkil etgan Didor nomidagi teatr studiyasida davom ettirmoqda. Aktyorning kelgusi ishlarida omadlar tilab, rolikni yakunlaymiz. Do'stlar, rolikka like orqali baho berishni va izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang.